Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yana bir bor barcha aziz yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek Kamoliddin do'stlar. Ko'pchilik so'ragan, Matizni ham so'ragan ishqvozlarimiz ko'p. Mana Sergeli mashina bozoridan akamizning Matizlari juda ham ko'p ekan. Mana shu yerda qator, ikki qator Matizlar ekan. Aka, assalomu alaykum. Yana bir bor. Charchamayapsizmi? Qani, narxlar bilan bitta tanishtirib o'tsangiz. 2010-yil 4200. 4200. Best. 2010. Best. Kraska? Kraska o'tib-o'tida bor, ichlariga o'tmaydi, but-butun mashina. Shunaqa. Chansoneri yo'q, gazi yo'q, benzindi. Benzinda. Keyingisi. Bu bizniki emas, mana hammasi bor. 2013-yil best bu ham. 283 000 yurgan, chansoneri bor, bez gaz. Bez gaz, benzinda yurgan. Balonlar yaxshi. Parkimiz bor 2015-yil. 207 000 yurgan, benzinda bu ham. Ikkinchi pozitsiya. Kraskalari krilo kapotda, lyoqki. Lyoqka ichiga o'tmagan, ha? Ichiga o'tmagan. Nechi pul deyapsiz? Buni 6.5 davomiz kelishadigan joyi bor. 6.5 kami bor. Nexi 2imiz bor. Nexi 2 4950 so'ravamiz, kelishadigan joyi bor. Bir ikkita joyda petnosi bor. Tushunarli. 1.6 kansaner. Gapi. Sizda variantga ham iloji bormi? Variantga ham chiqarib olamiz, gaplashib olamiz. Kelishiladi. Kelishib gaplashib olamiz. Narxini ham kelishib hammasini gaplashib olamiz. Qanchaga bu? Bu 8600. Nexia 3 do'stlar 8600 ga avtomat. Probek qancha so'raysiz? 102. Kraska? Kraska bitta kapot. Bitta kapotda bor. Realni aytiladi bu qayerda nima bo'lgani? Ha, ha, hammasini aytamiz. Hammasi tozaligi, kraskasi, petnosi hammasini aytamiz. Gap yo'q, gap yo'q. Xo'p, keyingi Matizimiz 2015-yil. 2015 do'stlar. Metan gazi bor, 5 kansaner, 4 ta balon yangi. Narxi? Narxi 5.5 ming, kelishadigan joyi bor buni ham. 5.5 ming kam bor ekan do'stlar. Sostenni yaxshi ekan, lekin ko'rishimiz mumkin. 2018 prostoyimiz bor. 2018 ham chiqqanmi? 2018 oxirgi chiqqan prostoylar, ha. Tushunarli. 19 ming yurgan, top-toza mashina. Toza. Toza. Yangi mashina xullas. Gazi ham yo'q. Gazi ham yo'q, benzinda yurgan, tiniq turibdi. Tiniq idealni holat. Buni narxini 7200 deganimizga kelishadigan joyi bor. 7200. Ha, kelishtirmasangiz bo'lmaydi. Aka, hozir kommentariyda sraz yozishadi, Spark beradi, u olaman, bu olaman. Shunaqa, o'shani yozib qo'yinda, o'sha kommentariyani nima qiladigani, negativlar bo'ladi-ku. Ha, ha, ha. Spark bilan Matiz almashtirmasin, bo'ldi. Shu. Ha, Spark zo'ra baribir. Matiz. Matiz haydagan odam Matiz o'zi tushunadi. Ha, ha, bo'ldi. Pul topardi, xullas. Shunaqa, shunaqa. Taksi chaqalarimiz 2015-yil 5 probek. 2015-yil 5 probek. 5 probek do'stlar, ana. Top toza mashina. Bunisini ham shunaqa gaplashiram. Buni narxi 8.5 ming. 8.5 ming. Ana bo'lmasa do'stlar. Gap yo'q lekin. 2016-yil 46 ming yurgan, bu ham shu 7300 deganmiz, buni ham kelishadigan joyi bor. Gap yo'q, gap yo'q. Do'stlar, men buni ishqvozlariga uchun gaplashuramiz narxini. To'g'risi men o'zim ham shokdaman. Matiz narxi ancha bo'ldi-da chiqarmaganimga. Mana do'stlar, narxlar zo'r ekan, lekin mana tiniqlari bor. Xudo xolasa akamiz chiroyli qilib beradi. 2013-yil avtomatimiz bor. 2010 lari bor bunda ham, lekin tetik mashina, benzinda yurgan, 4 ta balon yaxshi. Mashina yomon emas, pultlari bor, hamma narsasi bor. Pultlari bor, tonirovkalari bor. 2012-yil bestimiz bor. Nechta pul qilib berasiz o'shani? Buni 4800. 4800. Ha, bir 2000 puli borga mashina olsak bo'ladimi? Variantga gaplashuramiz. 1.5 ming, 2 minglarga variantga gaplashuramiz. Gap yo'q, gap yo'q. Hali mashinani qilmadim. Xo'p, keyingisi 2012-yil delfin rang. Benzinda. Xo'p, nima deymiz yana? Balonlar. Balonlar o'rtacha. Nechta pul? Probegi 8 probegi. Buni narxi 4200, kelishuramiz. 4200 ekan. Arzonchiroq so'raganlarga mana bunaqasi bor, 2008-yil. 2800. 2800 narxi ham. 2.5 millarga berib olaylik, mana qayt ayyomiga. Kelaversin, gaplashuramiz, kelishuramiz. Kelaversin, gaplashib kelishuramiz. Obязательно Kamoliddin uzdan ko'rdim deb kelsangiz, xudo xolasa chiroy qilib berasizmi meni podpischilarimga? Qanishni? Bo'ldi, gap yo'q. Bekor gaplashamiz buni. Hammasini kelishtirib beramiz. Ularni mana bunaqa narxda ishlab olmaymiz. Gap yo'q. 2018 best. Ravon. Ravon emblemalarda. Ravon emblemasi mana chiqqan.
Xo'p, narxi? Narxi 6.5 ming so'm. 6.5 ming so'm. Tushunarli. Bitta petno krilo. Qolgan joyi toza. Top-toza. Balonlari ham yangi ekan mana. Xo'p. 2015 Matiz. 2015-yil. Prostoy motor, ha, menimcha. Ha, 3 talik. 3 talik. 79 ming probegi. Top-toza mashina. Tiniq ekan lekin holati ham. 5800 olamiz buni. 5800. Do'stlar, tiniq mashina. Oyagi ko'pchilik aytishi mumkin-da endi. Mashinalar sostenasiga qarab narxlanyapti. Sosten, to'ppa-to'p, to'ppa-to'p. Sosteniga qarab narxi bor. Shunday. Arzonchisi ham bor, qimmatrog'i ham. Mana 2.5 mingdan buyog'i 8 minggacha Matiz bor ekan-da, to'g'rimi? Bor. Dushanba kunidan mashin oddiq kungacha har kuni shu bozorda o'tiramiz, mashin joyida o'tiramiz. Har kuni shu. Bemalol kelaversin. Gap yo'q. Mana shundoqina Damaslar qatorini yonida 2017-yil qaymoq rang. 166 ming yurgan. Xo'p, gazlari bor. Kimga gazi, konditsioneri qiziqtirsa mana. Ha, konditsioner ham bor. Konditsioneri ham bor, gazi ham bor. Tayyor mashina, 4 ta balon yangi. Klaviyera soti yo'q. Nech pul qilib beramiz? Buni to'xtagan joyini bir 5600 lik qilib beramiz. 5600. Bitta kapotida petnosi bor. Shunday. Do'stlar, 5600 ga konditsioner bilan best. Keyingisi Stalno 2013. Stalno 2013. 3 tali ham. Buni ham bitta petnosi bor, shoxlari bor. 4 ta balon yangi, konditsioner bor. 4900 olamiz, kelishadigan joy bor buni ham. 4900 kam bor ekan. Bitta petno bu ham. Ichiga o'tmagan, butun mashina. Gap yo'q, gap yo'q. Yaxshi holatda. Matiz 2011imiz, bestimizda bor mana. Bu ham tiniq ekan holati. 4100 bu. 4100. Super konditsioner benzinda. Gazi yo'q. 4100. 4100. Vay hokazo do'stlar, mana 2017. Gazlari bor, 5 konditsioner. Narxi 6100. 6100 ekan, balonlari yaxshi, salonlar ham mana yaxshi holatda turibdi do'stlar. Kesak, hammasini doskonalni ko'rsatmam berdi, ichlarini aylantirib vaqt ko'p ketadi. Kelishsa shu joydamiz har kuni mana shu dushanba, seshanba, chorshanba kunni har kunida shu yerdamiz. Bemalol savdosini pishirib, kelishib, o'tib beradigan joyini o'tib berib. Variantga 1000 dollar puli bo'lsa ham ketadi. 1000 so'm bo'lsa 500 so'mga, yiliga qarab 500 so'mga ham chiqaramiz. Mana bo'lmasa 500 dollarga ham mana Matiz olsak bo'ladi. Gap yo'q. Abdush, rahmat aka sizga. Sog'lig'ingiz bersin. Ishlarga omad. Faqat bizni podpischilar xafa qilmasin. Zo'r xo'jayinsiz bo'ldi aka, biz xursand. Sog' bo'ling. Do'stlar, mana ko'rdik, realni narxlari ermas, akamiz bir chekadan aytib o'tdi. Xo'p, dalish ko'rsamiz, bozorda nima gaplar? Bu yog'i narxlarni ko'rdingiz. Men o'zim ham shokka tushgan joylarim bor. Xafa bo'lmaymiz endi. Ochig'ini aytishim kerak, do'stlar. Hech bizda bu yerda sekret narsa yo'q. Hamma narsa sostenasiga qarab aytilyapti. Xo'p, yana nima desak? Matizlar ko'p. Xo'p. Bu Matiz bo'yalganmikan yo o'zining rangi shunaqa? Bo'yalgan ha bu? Bo'yalgan. Nech pul? Ha, yozib qo'yib 3000. 3000 kami bor ha? 3000 kami bor. Motor hadoy qanday, amak? Motor yaxshi, hadoylari yaxshi, gaz bor. Gazi bor. 600 ga ham bor ekan ha, variantga. Variantga ham bor. 600 dollar bersangiz variantga ham bor. Xo'p. Taksi qilaman degan akalarga tashab qo'ysak bo'ladi. 2010 Matiz. 3000 kami bor. Telefon nomerlar mana. Ko'rganingiz do'stlar.